Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Shuhrat va Mirjalol Vlogs. Do'stlar, hozirda ishdamiz Moskva Novosibirsk shahrida mebelchilik ustaga shogirdga tushganmiz. Mana shu ish jarayonimizdan sizlarga bir ozgina videorolik qildik. Mana shuni e'tiboringizga qo'yib eshittiramiz, qo'yib beramiz. Ish jarayonimizni ko'rib kimgadir mebel kerak bo'lsa если что, заказ кылышыла мүмкүн. Кана болмасам, иш жараганды көрөмүз. Кеттик. Мана достор, мына станой болот. Оолаган размерлерге коюп, оолаганда өлчөп, оолаганда өлчөмүлөрдү чыгарып кесип берет. Мана мына станой болот. Азыркы иштеп турупту. Hozirda bir kuhniyaga zakaz tushgan. Shu zakaz qilyapmiz hozir. Mana ish jarayonimiz. Shuni ish joyimiz ozgina bardak, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Lekin sami glavni chang bo'lmaydi, chang yo'q. Avtomatikki chiqqan changlar mana shu yerdan chiqib tashqariga chiqib ketadi. Mana shunaqa gaplar. Mana bu yerda materiallarimiz turadi. Materiallar skalat katta keng zakasiga qarab xohlagancha kimga nima kerak bo'lsa qilib beramiz. Mana bu yerda yana bir dona stanogimiz bor. Glavni ustamiz aytdi telefonda gaplashyapti. Mana do'stlar, bugungi video roligimiz shunaqa bo'ldi. Albatta sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Xudo xolasa Mirjalol Vlogs kanalimiz yaqinda bir proyekt boshlayapmiz. Uzmedia TV kanalidan hamda shu Mirjalol Vlogs kanalidan tomosha qilishingiz mumkin. Albatta video roliklarimizga like bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa chiroyli-chiroyli videolar chiqarib sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz. Kelajakda gullagan kanallar bo'ladi. Xudo xolasa, inshaalloh. Do'stlar, albatta videorolikka like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.